Har kuni bir semechka chaqmasam, men полный uyimni g'oli bilan to'shab qoladi ekanman bu narsalar. Men hali bo'lmagan. Sizlar uchun Urganch G'aybuda bu narsalar Elmas gilamlarni katta bazasi скидка larni zo'rini qo'yib berdi. Endi kelasizlar, kunlik to'lov 7000 so'm malam katta g'allarimizni xarid etib ketasizlar. Oldindan 1 so'm pul bermaysizlar. Bugun zo'r video chiqadi bu narsalar. Videoni oxirigacha kuzatasizlar. Manzilni oldindan aytib o'taman. Ko'pchilik oxirida aytasan dedilar. Manzil G'aybuda Yangi yo'l deb aytiladi. Ferma ko'chadan o'tgandan keyin bu tarafdan G'aybu kollejidan o'tgandan keyin Elmas gilamlar. Endi birma-bir tanishamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Bugun xalqimiz uchun bir kutilmagan yangilik bo'ladi. Elmas gilamlari zo'r aksiya boshladi. Endi bir yandan boshlasak. Xudo xohlasa, assalomu alaykum xalqimiz. Aksiya qo'yib berdik yana kuz oyi uchun, masalan, to'y sezon qoz, to'g'rimi? Oldin to'y sezonda yetishmay, masalan, pulini yetishmay qoldi g'oliga. Oldindan 1 so'm pulsiz ham bir pasport evaziga ketib bilasizlar. Ishlaydigan bo'ladimi, ishlamaydigan bo'ladimi, farqi yo'q. Klassik kerak yo'q. Bir pasport bo'lsa bo'ldi. Bo'lib beramiz. И o'zini puli bo'lib beramiz. Ustidan foiz minmaydi. Masalan, 1 million bo'lsa, shu 1 millionni 12 ga bo'lib turadi. 10 million bo'lsa, 10 million 12 ga bo'lib turadi. Ustidan Bir foiz yerda minmaydi. ishlash shart emas. Yo'q, hech narsa kerakmaydi. Bir pasport Ajoyib. bo'lsa bo'ldi. Gap bo'lishi O'zbekiston fuqarosini ham pasport bo'lsa bo'ldi, beramiz. Bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin. Hammasidan pasportimizdan xudo xohlasa toza tovarlar ham keldi. Ko'rib borasizlar mijozlarimiz. Xudo xohlasa video davomida yana taftillarimiz keldi. Необычный ofislar uchun bog' tarafdan masalan dushanbaga zo'r ketadi ofislar, либо yerga ketadi, koridorlar ham ketadi. Metr kvadrati aytilish bahosi masalan 80 ming so'm, 90 ming so'm aytiladi. Lekin qaytib beraman yarashtirib, qaytib bergandan keyin ham o'zini pulini bo'lib beraman. Shuning ichida bo'ladi. Madonna g'ollarimiz bor yana. Yana taftillar yana qarang, 3,5 miki bor, 4liki bor, high-tech xili, gulli xili Sifatlari bor. zo'r Ava, ekan. Sifat ham нормальный, Xili bor ekan. o'zi ham yaxshi xili. Narxi Aytilish bahosi 90 ming so'm aytiladi. Metr kvadrati 90 ming so'm aytganimizni 80 mingdan 75 mingdan beraman и o'zini pulini bo'lib beraman, bir yilga bo'lib beraman. Shu bahoda bo'ladi. Masalan, 10 million bo'lsa, 10 millionlik olganda 10 million so'm bir yil oladi bo'lib turib. Shunda 75 mingdan bo'lib beraram shu pul. Ava, 12 ga bo'lib beraman. 1 so'm pulsiz oldindan pul kerakmaydi. Ajoyib obunachilar, sifatlarini qaranglar buni. Haqiqatdan ham zo'r metraj kerak bo'lsa kelaverasizlar, 75 ming so'mga tushdi. Xalqimizga yangilik yana xudo xohlasa. Keyin buning g'ollarimiz keldi. Toza g'ollarimizni ham ko'ring. Бордовый цвет i bor, oq цвет i bor, qizil цвет i bor, har xil цвет idan Bu bor. qalin yaxshi variantlar necha so'm bular? Bularniki aytilish bahosi metr kvadrati 200 ming so'm aytiladi, aytilish bahosi. Lekin 200 ming so'mdan beramiz buni. 180 ming so'm, 185 mingdan beraman metr kvadratini. И o'zini pulini bo'lib beraman. Shuning ichidan bo'ladi. Foiz minmaydi. Keyin bundan ham qalin olib, yan tarafdan qarang. Endi 4 metrlik. Buni Ajoyib. Любой razmeri bor. 4,5lik bo'ladimi, 5 metrlik bo'ladimi, любой razmeri bor. Bularniki aytilish bahosi 250 ming so'm aytiladi. 230 mingdan 235 mingdan beriladi metr kvadrati, lekin o'zini pulini bo'lib beraman, 12 ga bo'ladi. Ustidan foiz ming so'm minmaydi. Yana buni keyin bu yan tarafda ip qarak xillar ham bor. Bularning metr kvadrati avvalgi bahosi 180 ming so'm, 170 ming so'm aytilgan. Metr kvadrati hozir buni 150 ming so'mdan beraman metr kvadratini и 12 ga beraman buni bo'lib beradi, o'zini pulidan bo'ladi. Haqiqatdan ham 150 ming so'm bunday sifatli qalin g'allarni boshqa yerdan topmaysizlar. Elmas gilamlari eng katta gilam bazasi bu yerda obunachilar. Xohlagan razmeringizni, xohlagan modelingizni topib ketasiz. Yana men hayron qolib turibman. Nov maqsadda bu daraja zo'r Endi narxlar qo'yib xalqqa beryapsiz. Masalan yangilik ham o'zini pulini bo'lib turadi ko'p odam masalan g'oldi shegozi bir so'mdan puli yo'q. Beramiz bo'lib beradi. Keyin masalan g'ol olgandan keyin to'lab boshlaydi. Shu oyda bermaydi to'lamni. Keyin berib boshlaydi. Unda dim zo'r ekan. To'y Ava. boshlaganlar uchun Dim haqiqatdan zo'r ava. zo'r ekan. To'y sezoni uchun maxsus chegirma qo'ydik ana скидка da. Gap bo'lishi mumkin emas obunachilar. Qaranglar, har xil расцветка modellar bor. Bu tarafimizdan ham ko'ringlar yana. Bir yandan бордовый desangiz бордовый, xolang серый, синий, bunday молочный rangdagilar ham bor yana. Obunachilar, ko'rib turgan metrajimizni bir emas, 4 xili turibdi. To'rttisi ham boshqacha, buni bir-birini o'xshamaydi ekan. To'rttisini ham качество si bir xili. Bunga ham sachoq inak кожа qo'yilgan metrajdan кожа qo'yib tikilgan заводской. И masalan dalonlar bo'ladimi, spalniyalar bo'ladimi zo'r. High-techlar ketib turibdi ходовой. Metr kvadrati bularniki aytilish bahosi 160 ming so'm, 170 ming so'm aytiladi. Bunikini ham 150 ming so'mdan beraman metr kvadratini и o'zini pulini bo'lib beraman. Shu bahoni ichida bor 12 ga. Bir pasport bilan kelib ketaveradi ana. Ajoyib obunachilar, Sizdan foyda sifatlari zo'r ekan. Keyin bu yoqda nelar? Bu yoqda yana metraj ava. Bular ham xohlasangiz, gulli xilisi ham bor, xohlasangiz go'k aralashgan ham bor. Keyin buning high-techlar ham bor, yana qarang, qalin xillar, qalin so'roqlar uchun qalin xillar ham bor xohlasangiz. Bular ham bor razmerlari. Yana bir narsa aytib o'taman. Men ham xonadonim uchun har doim Elmas gilamlaridan kelaman. Sababi Orqayin tanlab olish imkoniyati выбор dim ko'p bo'ladi bu yerda. Yaqinda ham olib ketdim, zo'r. Endi Qarang. Bularni ham kelishtirib berasiz. Avang, ularni ham kelishtirib beraman. Yana выбор larni yo'llating, toza tovarlar keldi. Hozir avval kuri 2-3 tane zavod edi, hozir, to'g'rimi? Hozir endi 5 tane zavodda tovar olib boshladi. Sak zavoddan g'olisi bor, Evraziya zavoddan g'olisi bor, Elmas zavoddan g'olisi bor, Bekmez zavoddan g'olisi bor, Asidi zavoddan g'olisi bor. Hamma 5 xil zavoddan g'olisi bor hozir. Bekmez zavoddan g'olisi bor. Ko'raverasizlar, выбор larni ko'ring. Endi 4,5 mukdimi, 5 likdimi, 3,5 mukdimi, любой razmerdan muammo yo'q. Masalan, 4,5 metrlik bir dona g'ol so'roqlar uchun ham bir dona g'ol topib berib bilamiz. Shuning razmeri bor, katta razmeri. Keyin ben tarafdan ko'rsating, hammasidan bor выбор lar ham. Keyin undan bir haytiklar ham bor. G'ollarni dushasak. Ha, do'shab ko'rsan, boshlab hozir дорожка ni ko'rsating. Ha, дорожка lar. Kichkinalar, masalan, 80lik bilan, birlik bilan hamma дорожка dan bor komplekti. Buning hayteklar ham bor, haytekning o'rtacha качество si bu, ko'ring. Bundan ham xohlasangiz. Ya ko'rsatganingizni boshqacha model Ava. ekan bang. Bu ipak emas, lekin noxdan to'qilgan, lekin bu undan qalinroq chiqqan. Metr kvadrati yaxshi chiqadi, качество si. Bundan ham yaxshiroq. Qo'la deganda bir boshqacha deyadi ekan haqiqatdan. Ona qaranglar, bu nechalar. Yana Bundan ham do'ppi ekan. xohlasangiz. Ava, bunga ham sifati yaxshi qilib, zo'r qilib. Keyin yana ularni ko'rsating, yana sifati yaxshi. Toza keldi bular ham, пачка rulon. Bular ham xohlasangiz. Dörtliki bo'ladimi, uchliki bo'ladimi, 3,5lik bo'ladimi? Buni ham любой razmeri bor. 3-4 ayolli dushaverdim xuddi shundan. Hech narsa bo'lmadi. Sen dushaningizdan mi shundan? Avan. Нормально mi? Dim zo'r ekan. Men botib qoladi deb o'ylab edim. Наоборот, dim zo'r. Нормально durmoqi. Keyin gang bana yana. Пачка ni ko'radigan shu narsani o'zini yana mening пачка rulonlar ham keldi. Qarang, bir dona emas tam beda. Выбор ko'p yani. Tanlab olaveradi. Qaysidan desa, masalan, 10 metr deymi, 20 metr deymi, 30 metr deymi, razmerini topib berib bilaman, xudo xohlasa. Eng premium качество dagi metrajlar bular bu narsa. Ha, haytekni qalin zo'ri. Eng Noxinda zo'rlari. shersonlashgan xilisi. Sifati zo'r xili. Keyin так. Nalar ham bor? Imuni gulli xillar ham bor. Metrajdan gulli so'roqlar uchun qarang. Pastda turibdi, qarang, gulli xilisi. Gulli цвет lardan ham bor, xohlasangiz metr kvadrati. Shuninglar ham bor. Законный narsa, качество yaxshi. O'zingiz tikib, olib borib, hamma narsa. Доставка si ichida bo'ladi. Qirqib, tikib, zo'tib berishim ichida bo'ladi. Доставка qilib beraman, mut qilib beraman ichida. Ajoyib. Hozir bir pasportda kelib shuncha narsa ketsam bepul bo'ladi hammasi. Bepul bor. Undan короче, bir dona pasport bo'lsa, bir so'm pulsiz доставка qilib o'ynab borib bilaman. Do'kondan yetkazsa bo'ldi. Ajoyib. Haqiqatdan zo'r. Ha. To'shab beraman. Endi bir ham mashinamiz g'ollarni yetkazib ko'radilar bularni qaysi, masalan, oylik to'lovi chizimdan chiqadi, masalan, kundan chizimdan to'laydilar, aytaman, ko'rib borasizlar, baholar bilan tanishib borasizlar. Bo'ldi. Videoni birgalikda kuzatamiz. Yana bu g'olimizni ko'ring. Gullar ham xo'shroq, yana oxirgi chiqqan 2025-yilning oxirgi guli. Razmeri 3 metr 5 metrlik bo'ladi. Bahosi, aytilish bahosi 3 million so'm bo'ladi shu g'olimizni. 2 million 500 ming so'm beraman, 500 ming so'm qaytaman g'olimizdan. 2,5 million bergandan keyin bir pasportni beradilar. 12 oya bu kredit emas bu. To'g'ri, o'zim beraman, qarz beraman, 12 oy bo'lib to'laydi. Kunina 7 mingdan tushadi. Oyingizga 208 mingdan tushadi, kunina 7 mingdan tushadi. Bo'lib beraman. Shu g'olimiz 7000 so'mdan tushib turibmi shunda? Kunina 7 mingdan tushadi, bir yilga bo'lib beraman. Obunachilar, zo'r yangilik. Elmas gilamlarini kelasiz. Katta g'ollarimizni endi bir so'm pulsiz, yana o'z pulida скидка narxlarda olib ketasiz. Keyingi oydan boshlab kunlik to'lov 7000 so'mdan to'layverasiz. Tamam. Keyin bunda yana inaminning gulam xohlasangiz. Shuning качество, ikkisining качество si bir xili, sifatan bir xili. Razmeri, buni razmeridan muammo yo'q. Buni любой razmeri bor. Razmeridan muammo yo'q. Masalan, 5 7 desa 5 7 dan topib berib bilaman. Bir dona g'oli shu bahoning ham farqi yo'q. Sifatlarini ko'rib turibman, chetlari кожа lar ekan, dim yaxshi g'ollar. Tashak ham qo'yilgan, кожа ham qo'yilgan. Dim zo'r. Qalin xilisi. Keyin bunda undan ham zo'ri bor. Yani qarang. Bu toza keldi. Buni ham качество si qalin yani. Ko'targanda ham og'ir, qalin Og'ir, g'isht to'qilgan ha. xilisi. Ajoyib. Necha so'mdan tushadi taxminan? Так, Bir buniki ko'rib masalan shu g'olim 3 metre 4 metrlik bo'ladi. 3 metre 4 metrlik bo'lgan vaqtida, так, hozir pulni girib beraman buni. Bu g'olimizni razmeri 3 metre 4 metrlik bo'ladi. Aytilish bahosi 3 million 300 ming so'm, 3 million 400 ming so'm aytiladi. Qaytganim bilan 2 million 700 ming so'm beraman. Общий durishini 3 4 metrlik razmerini. Keyin oldindan bir so'm pulsiz oyina 223 mingdan tushadi. 223 mingdan 30 gina bo'lsa, masalan, kuningizga 223 ming so'm bo'lamiz 30 guna. 7400 so'mdan tushadi, kunina tushadi. Shundan to'lab beraveradilar. Haqiqatdan zo'r, bir yerda ishlash shart emas. Yo'q, shart emas. Pasporti bo'lsa bo'ldi. Pensioner bo'ladimi, bola puli bo'ladimi? Ish qilib pasporti bo'lsa bo'ldi, beramiz. Yana zo'r yeri keyingi oydan boshlab to'laydi ekansizlar obunachilar. Uyingizda to'y boshlandimi, уже xarajat hamma narsa yetarli bo'lib turibmi, g'alini to'shab berasizlar, keyingi oydan 7000 so'mdan to'layverasizlar. Ava. Mena bu g'alamizda mening качество si bir xil, shu bilan bir xil качество si, buni размер i kattaroq просто. Mana bahasi shu bilan metr kvadrat bir xili. Shu bilan bahasi bir xil bo'lib chiqadi. Mana ham любой gullisi bor, guldan farqi yo'q. Gulni topib berib bilamiz. Haqiqatdan zo'r. Keyin ekan. unda undan ham yaxshisi keldi yana. Sakzavoddan keyin Podshoh degan g'alimiz yana pasportini ham ko'rsatib surishtirib ko'radilar baholarni. Bu yana undan ham qalin yaxshi xilisi, sifati zo'ri. Bundan ham baholasangiz размер lari. Oh, oxirina qarabdim, og'irlari chiqib boshladi. Bu qalin xillar qarang. Качество dan qalin, sifat ham zo'r, yaxshi xilisi. Gulni ham ko'ring, 2025-yilning oxiriga chiqqan 25 oxirgi guli. Bahosi, aytilish bahosi masalan 3,5 million so'm aytiladi. Baholamizni 3 million so'm beraman. 3 million so'm beraman. Oldindan 1 so'm pulsiz ana 3 million so'mni 30 guna masalan bo'lganda gunidan masalan chiqib tushadi. Guna oyina 3 million so'm bo'lsa masalan 3 million so'mni 12 ga bo'lib to'laydilar, o'zini pulini bo'ladi. 250 ming so'mdan tushadi. Oyina. Endi agar hamma xonadonimni toza joyga chiqdim, döşəyəcəkman desa, shu muddatli to'lov bu aytib turganingizdan ham yana kelishtirib berasiz. Geleceğim ama kuru mesela bir dana olamayız. Bir dana plan joyga döşek bo'lsam masalan, общий dan qaytib beraman, kelishtirib beraman, доставка etib beraman, qirqib tikib beraman, mut bo'ladi ichimda bo'ladi. O'tib Haqiqatdan berib zo'r. bilamiz xudo xohlasa. Keyingisi. Mana ham ko'ring yana neoklassik uslubda chiqqan, размер ham kichkina размер, masalan, спальня lar, masalan, kvartirani спальня lar bo'lsa 3 metr 3 metrlik bo'ladi. Размер ham ko'ring. Buning размер lari ham baholasan, bundan ham baholasan, качество yaxshi xilisi. Bularning narxi necha chiqadi? Bularning narxi masalan ish olim turishi 1 million 500 ming so'm bo'lsa, 1 million 500 ming so'mni bo'lib beraman. 12 ga bo'lib berib to'layveradilar. Shunda sifatli g'olingiz 1,5 million chiqdi. 1,5 million so'm bo'ladi. Haqiqatdan zo'r obunachilar. 12 ga bo'lib to'laydilar. Chiqmaydi-da shunda. Ava. Bir 3000 4000 so'mdan to'g'ri gapdir. Ava. Oh. Yana bu shunning sifatli g'olimni размер i 3 metre, 6 metre, 3 metre, 7 metrlik размер lari bor. Ham размер dan muammo yo'q. Buni Размер gullarni topib bilaman. yaqindan ko'rsatamiz. Bo'rtib chiqqan boshqacha ekan, qaranglar obunachilar. Bun boshqacha model ekan bu. Bundan ham baholasangiz, так, buni bahosi aytilish bahosi 3,5 million so'm bo'ladi ekan buni. Aytilish bahosi 3,5 million so'm bo'ladi. 3 million 200 ming so'm beraman buni. 3 million 200 ming so'mni 12 ga bo'lib to'laydilar. O'zini pulini bo'lib beraman. Ajoyib. Eng oxirgi model. Eng oxirgi, eng so'nggi modeli bo'ladi 2025-yilning oxiriga chiqqani. Dumzo'r. Keyin buni ko'ring yana. Oh, hamma xotin qizlar yaxshi ko'radi o'zi Ava. bu. Bu размер i 3 metre, 8,5 metrmi, 8 metr bo'ladi. Нестандартный yana 3 gul tushgan. Ipak xili, yaxshi xilisi 3 gul tushgan, qarang. Qalin, Ajoyib. sifat ham zo'ri. Ya'ni katta zallara dum Zo'r ketadi, ava. Katta zallara чётко turadi. Zo'r. Buni bahosi 2 dona g'olib, bir dona g'olib bor bunda, to'g'rimi? Ava. Buni размер i masalan 3 metre, 8 metr yo 8,5 metr размер i, размер i muammo yo'q. Bahosi, aytilish bahosi 7 million so'm pul bo'ladi. 6 million so'm beraman. 6 million bergandan keyin 12 ga bo'lib turadi, o'zini pulini bo'lib beraman. 6 million so'm. Ajoyib. 2 g'olib, bir g'olib bo'lgan. Buni xohlasanda 2 dona размер isi, 2 dona 8,5 metr topish qiyin mana bu narsalar. Ava. Lekin hozir ko'p xonadonlarimiz bor. Zallarning uzunligi kami 8-10 metr bo'lib turibdi. Ava. Bir bo'lak aytib beraman shu masalan o'zing xonadonlarga masalan bir dona g'olib, ikki g'olib yakmi desalar, bir dona g'olib tayyor turibdi, заказ etib o'tirmaydi. Tayyor turibdi yani şöyle. Dumzo'r. Keyin buni ko'rsating yana. Chetini aynan parlament цвет qo'shilgan. Buni размер i 3 metr, 7,5 metrmi, 7 metr bu. Bu ham нестандартный размер da bo'ladi. Buni ham puli bir xil. Shu bilan masalan bahosi metr kvadrat bir xil bo'ladi. Chiqadi, puli shunga olib chiqadi. Buni ham masalan aytilish bahosi 6 million bo'lsa, 5 million so'm beraman. 5 million degan g'olni o'zini pulini 12 ga bo'lib to'laydilar. Dumzo'r. Keyin buni ko'ring yana. Bundan ham baholasangiz. Oh, Bu ham 2025-yilning oxirgi chiqqan guli bo'ladi. Sifati yaxshi xilisining. Ya'ni bıcır-bıcır xalamalar uchun скромный turadi. Zallar bo'lsa чётко turadi. Yana buning guli bor yana qarang. Bu guldan ham baholasangiz. Meda gullisi bu. Bundan Güzel. Размер topib berib bilaman. Narxi necha chiqadi ekan bularni? Так. Buni narxi, buni размер i hozir 3 metre 5 metrlik g'ola bo'lsa, misol 3 metre 5 metrlik bo'lsa, aytilish bahosi 4 million 500 ming so'm bo'ladi. 4 million so'm beraman. 4 million bergandan keyin 12 ga bo'lib turadi, o'zini pulini bo'lib akitaveradilar. Bo'ldi. 2-3 g'alasa undan ham qaytib berasiz. 200 tona olsa undan ham qaytib beradi. Masalan, oldindan. Qo'limda puli bo'lsa, masalan, pulni beradi-ku, to'g'rimi? Undan ham qaytib beraman. Albatta, masalan, yarim puli bo'lam qo'limdan, shuni bersam, undan ham qaytib yarashtirib beramiz. Eng obunachilar naqdda bo'lsa hali yarim narxini berib beradi. Naqdda bo'lsa, masalan, yana ham qaytib beraman. Наличие puldan kelsalar, ham qaytib beramiz. Endi Unda biz yana bordoylarni toza yana prezident sigirimizni ko'ring, bordoy suyut. Oh. A, bu yil Buni yana rangini bordoy ko'ring. trendda bo'ladi o'xshaydi. Buni Ha. qaranglar. Buni gullarning diniqligini e'tibor eting, obunachilar. Gulini ko'ring, Haqiqatan качество sini ko'ring, arkasini to'qilishini ko'ring. Siz to'qilgan eng zo'r premium качество dagi g'olimiz bo'ladi. Размер i zo'r ekan. 3 metre 6 metrlik bo'ladi buni, ya 3 metre 7 metrlik размер bo'ladi. Buni ham bahosi yana aytganimizdek bo'ladi. Aytilish bahosi, masalan, 6 million bo'lsa, 5 million so'm beraman, 5 million qolganini 12 ga bo'lib to'lab beraman o'zini Shu pulini. 7 metrlik g'oli 5 million chiqib turibmi? 5 million beraman. Bu ikki Sifatlari g'oli, zo'r ekan lekin. ikki g'oli bir g'oli bo'lgan. Evet. Ikki g'oli bir g'oli bo'lgan. Bu yerda esa yayamon desam, yana g'oli ko'p hali. Успеть bilamiz. Klientlarimiz o'zi kelsa, masalan, ko'rsatib, yayib ko'rsatib beraman, xudo xohlasa. Размер lar hammasidan muammo yo'q. Kelaverasizlar yana. Obunachilar, g'olning ko'pligini ko'rib turibsiz. Yana bu g'ollarga qo'shadi. Bu yerda ko'rib turgan metrajlaringizdan выбор lari dim ko'p. Именно tap shu gulidan topib ber desangiz, topib beradilar. Bundan umuman problema bo'lmaydi, obunachilar. Eng asosiysi, xalqimiz uchun qulaylik yaratib, zo'r narxlarni qo'yib, yana uni hech qanday foizlarsiz 12 oygacha berib turibdilar. Bunday imkoniyatni, bunday ishonchni faqatgina sizlarga Elmas gilamlari beradi. Aytib beramiz, xudo xohlasa, kelaverasizlar, qo'ldan kelgancha tutib beramiz, доставка si tutib beramiz, xudo xohlasa. Endi 4 kil 50 kala taraflarga san bo'ladi. 4 kilolik kala bo'ladimi, Beruniy bo'ladimi, Nukus bo'ladimi, kelaveradilar. Aytib beramiz ular ham. Farqi yo'q, berib bilamiz. Dim zo'r. Manzilimiz, obunachilar, Urganch G'aybuda. Bu tarafdan kelaverishingizlar bo'yicha G'aybu ferma ko'chada o'tasizlar. Bu tarafdan G'aybu kolleji, Yangi Ark yo'li bu. G'aybu kollejidan o'tib kelaverishingizlar bo'yicha yo'l ustida o'zi Elmas gilamlari deb yozilgan bo'ladi. Bu yangilikni muddatli to'lova, hech qanday foizlarsiz, arzon narxlarda gilam olaman deb yurgan yaqinlari yuborib qo'yinglar.